Yoshlar odob, axloq, ilm, ma'rifat bular uchun koni foyda narsa ekanligini zinhor unutmasliklari kerak. O'zlari, oilalari, vatanlari, el yurt xalqi uchun foydali inson bo'lish harakatida bo'lishlari kerak. Buning uchun ilm, ma'rifat, tajriba o'rganish kerak. Himmatni baland qilish kerak. Kelajakda el yurt, bu yurtning kelajagi ularning qo'liga o'tishini zinhor unutmasliklari kerak. Ana shu tarzda yoshlar o'zlarini o'nglasalar, yoshlarga dinimiz zimmalariga yuklatgan narsalarni sharaf bilan ado etsalar, dinimizda ko'rsatilgan yoshlik odoblari yoshlarni vazifalarini o'rniga qo'ysalargina yoshlik deb atalmish buyuk ne'matni shukronasini o'rniga keltirgan bo'lishadi. Bo'lmasa bunday ulug' ne'matga kufroni ne'mat qilgan bo'lishadi. Allohning oldida gunohkor bo'lishadi. Jamiyatlari oldida jinoyatchi bo'lishadi va bu dunyoyu oxiratda so'roq savoli bor bo'ladi bularni. Mana shu narsalarni biz bilganlarimiz bilmaganlarimizga o'rgatishimiz kerak. Yoshlarni tarbiyasida, odobida, axloqida demak hamma ishtirok etishi kerak. Chunki kelajak ularniki. Kelajak qo'lidan hech narsa kelmaydigan tambal bo'yniga telefonini osib olgan, quloqida chet elning musiqasini eshitadigan quloqchinni tutib olganlarga qolmaslik kerak xalq. Xalq ana shu buyuk xalq erishgan yutuqni rivojlantiradigan, undan ham ko'kka ko'taradigan, hammaga faxr bo'ladigan yoshlarni tarbiyalashi kerak. Ana shu, demak, bulug' ulug' bobolarimiz, Imom Buxoriy, Imom Tirmiziy, Imom Zamaxshariy, Beruniy, Farobiy, Ibn Sino va boshqalar kabi ulug'lar biz yurtimizdan yana chiqishi kerak. Bir marta shunday ulug'larni tarbiyalagan xalq ikkinchi marta tarbiyalashi oson. Buni hamma tushunib yetishi kerak. Bunga hamma harakat qilish kerak. Ana shunda inshaalloh hammasi o'rnida bo'ladi. Yoshlarimiz o'zlarini yoshlik deb atalmish buyuk ne'mat sohiblari ekanligini tushunib yetib, uni o'rniga qo'yib shukronasini keltirgan bo'ladi va kelajakda elimiz, yurtimiz, xalqimiz sharafini yana yuqoriga ko'targan holatlarga yetadi.